Assalomu alaykum, hurmatli Namangan viloyat hokimi, xayrli Bozorov Hayitbayevich. Bugungi Qurbon hayiti bilan biz namanganliklar sizni chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Alloh hamma qiladigan ishlaringiz ajr mukofotini bersin. Biz xalqimizni baxtiga doim sog' salomat bo'lib yuring. Hurmatli hokimi va sizga yuzlanishimizdan maqsad bizning Navbahorda bo'layotgan ishlaringizdan siz juda ham yaxshi xabaringiz bor. Mana shu Andrey Kanchelskiy ketgandan keyin o'yin pasayish juda ham ko'p kuzatilyapti. Ikkita uchta o'yindan biri natija yo'q. Mana Jorjevich degan trener kelgan, biz umuman boshqacha natija kutgan edik. Lekin aksiga olyapti. Hurmatli hokim va shu futboldagi Navbahordagi bo'layotgan ishlarni o'zingiz yana bir qattiqroq nazoratingizga olib, nima bo'lyapti, rahbariyat ichida nimalar bo'lyapti, nimalar qilinyapti. Biz muxlislar, Namangan futbol muxlislari, biz o'yin yaxshi bo'lishiga, Osiyolarga chiqib to'p surishini xohlaymiz, chempion bo'lishini xohlaymiz. Bu ketishda bizni komandamiz juda ham past pog'onalarga tushib, past pog'onalardan o'rin egallab qoladi. Lekin juda ham chiroyli holatda ketayotgani, bunday sharoit, bunday imkoniyatlar boshqa komandalarga qaraganda yo'q deyarli. Bizda Navbahorda hamma sharoitlar bor. Sizni boshingizda mingta ishingiz bo'lgan taqdirda ham siz befarq bo'lmasdan shu Navbahorga o'zingiz bosh qosh bo'lib yurganingizdan biz muxlislar juda ham xursandmiz. Hozir ham shunaqa holatdasiz, lekin sizni ham bundan boshqa qiladigan ishlaringiz bor. Iltimos sizdan, biz Navbahor muxlislari sizdan shuni iltimos qilamizki, klubga e'tiboringizni juda ham jiddiy tarzda qaratishingizni so'ragan bo'lardik. Iloji bo'lsa shu Andrey Kanchelskiyni yana qaytarib olib kelish iloji bo'lsa, juda ham biz shu narsani xohlayapmiz muxlislar. Biz mana bu yangi kelgan trenerdan juda ham xafamiz qilayotgan ishlaridan. Futbolchilarimizdan ham, ayrimlardan, hammasidan emas. Iltimos qilamizki, sizdan shu Andrey Kanchelskiyni yana o'z joyiga qaytarishni so'ragan bo'lardik. Namangan muxlislari, futbol muxlislari, Navbahor muxlislari, sizni qiladigan ishlaringiz juda ham ko'p, lekin iltimos yana alohida o'zingiz e'tiboringizga olib shu kuzatib nima bo'lyapti, nima qo'yyapti bular, shularni e'tiboringizga olishingizni so'ragan bo'lardik. Biz muxlislar juda ham kechagi o'yindan keyin ham ancha o'zimizda ko'p narsa yo'qotganday bo'lib o'zimizni shunday his qilyapmiz. Iltimos hokim bo'va, shu o'zingiz yanada qattiqroq nazoratingizga olishingizni so'ragan bo'lardik.